To'rtinchi dasturimizga ham keldik. To'rtinchi dasturimizda bize hop. To'rtinchi dasturimizga o'tishdan oldin bu masalani to'plamini qayerdan topsak bo'ladi? Men buni Telegram kanalimga yuklab qo'yganman. Telegram kanalimga kirsanglar, Farruh Developer bu pinda turibdi. Ya'ni kanalimga kirsanglar, hamma videolarni maydalab maydalab bitta bitta qilib tashlaganman kanalimga. Mana mana shu Farruh Developer deb poiskka bersanglar chiqib keladi. Shu kanaldan topsanglar bo'ladi. Endi to'rtinchi masalaga o'tadigan bo'lsak, ikkita butun son berilgan. Hop, day, kun, month, oy kabi esa bo'lmagan yil sanasi kiritiladi. Berilgan sanadan keyingi sanani ifodalovchi programma tuzilsin. Ya'ni bizaga mana 7 7 beryapti. Ya'ni 7-chi kun, 7-chi oy. Biza keyingisini topib berishimiz kerak. 8-chi kun, 7-chi oy. Agar 31-chi kun, 1-chi oy bo'ladigan bo'lsa, 31-dan keyin bu 31 yanvar degani, 31 yanvardan keyin bizaga 1 fevral keladi. Agar umuman yo oyi kiritib qo'ysa, misol uchun oylik 12 kunku, bunday oy yo'q. Agar yo kunni misol uchun eng uzoq 31 boradi, borsa bunday sana yo'q degani chiqarib berishimiz kerak. Dasturni boshladik. Dastur juda ham sodda tuziladi. 1 oy bilan yilni qabul kunni qabul qilib olishdan boshlaymiz dasturni. Kunni qabul qilib olamiz. Xo'p. Kunni kiriting. Xo'p. Keyingisi oyni kiriting deyman. Oyni kiriting. Endi intga day deymiz bunga. Bunga month deymiz. Bunda qiladigan ishimiz bizga har bitta oyda necha kun borligini list ko'rinishida yozib olaman. Day in month deganini buni man kopya qilib oldim. Ya'ni bittalab yozib chiqamiz buni. Yanvar oyida 31 kun, fevral oyida 28 kun, kabisa bo'lmagan degani uchun men kabisani qo'shmadim. Fevral 29 kunligini qo'shmadim. Hammasini 28 kun deb olamiz. Xo'p, fevraldan keyin mart 31 kun va hokazo davom etadi dekabrgacha. Hammasini yozib chiqdim, 12tasini. Endi yozaman. Birinchi tekshirib olishim kerak bo'lgan narsa kunni, ya'ni birinchi oyni tekshirib olaylik. Oy birdan kichkina bo'lolmaydi. Agar birdan kichkina bo'ladigan bo'lsa yoki oy 12 dan katta bo'lib ketib qoladigan bo'lsa biza print deymiz. Bunday oy nima degan bizdagi? Xo'p, bunday oy yo'q degan so'zni chiqarib berishimiz kerak. Ya'ni ko'radigan bo'lsak, oyimiz birdan kichkina bo'ladi. Minus birinchi oy yo'q yoki 13 oy yo'q. Bunday oy yo'q degan so'z chiqarib beramiz. Elif deyman. Xo'p, kunni tekshiramiz. Kun ham minus birdan kichkina bo'lolmaydi. Xo'p, birdan kichkina bo'lolmaydi. Va mana bu yerdagi sonlardan katta bo'lib ketolmaydi. Bu yerdagi sonlarni biz day in months deyman. Day in months. Deymiz. Shu day in monthdagi bizaga oyni kiritadi va birni ayirib yuboraman. Sababi bunda indeksi 0 dan boshlab sanashni boshlaydi, bilasizlar. Ham 31 0 bo'ladi. Misol uchun birinchi oyni kiritsa, bu birinchi oy degani bunda 0 ga to'g'ri keladi. Birdan bir ayirib 0 chiqarib olishimiz kerak. Ikkinchi oyni kiritsa, bu 1 ga to'g'ri kelgani uchun 1 ayirib yuboraman. Xo'p, bizaga print deyman. Bunday sana yo'q degan yozuv chiqish kerak. Bunday sana yo'q. Davom etaman. Aks holda uje bo'ldi. Dasturimizni tuzamiz. Endi dasturimizda birinchi qiladigan ishimiz oxirgi oyga borib qolsak, agarda deyman. Deyim oxirgi oyga borib qolsa, ya'ni nima degani bu? Oyi oxirgi kuni bo'lib qolsa, ya'ni mamitdan biror bittasiga teng bo'lib qolsa, men sanani birga o'zgartirib qo'yaman. Ya'ni birinchi oy boshlanadi degan, birinchi kun boshlanadi degan ma'muladan bittasiga teng bo'lib qolsa, keyingi kunni topishimiz kerak-ku biza. Misol uchun 31 oxiri-ku, bu birdan boshlanadi degan. Hop, mashinadan bittasiga teng bo'lib qolsa, biza hop, kunni birga teng deyman. Oyi bo'lsa birga oshirib qo'yaman. Ya'ni bir oy oldinga o'tamiz. Ham ikkita tengli belgisi bo'ladi. Hop,
oyi birga oshirib, kunni birga tenglab qo'yaman. Xo'p. Endi aks holda biz kunni bir kunga oshirib boraveramiz. Kunni bir kunga oshir deyman. Endi yana bitta narsa bor. Agar misol uchun mamitda biz oyi oshirib boramiz-ku, 12 kelib qolsa yana qaraylik. 12-oy dekabr. Dekabrdan keyin yanvar kelib qolishi kerak. Buning uchun biz agar deyman months 12 dan oshib ketib qoladigan bo'lsa, months'ni 1-oyga qaytar deyman. Ya'ni yanvarga qaytib kelsin deyman. Ana endi qiladigan ishimiz bizada print komandasi yordamida chiqarib olamiz. Print deyman. Keling, chiroyli qilib chiqaramiz. Chiroyli qilib chiqarish uchun format stringdan foydalanaman. Hop, bizaga day deymiz. Day 02 formatda chiqarsin. 02 degani misol uchun yoniga 0 qo'shib qo'yadi. Bu yoqda months deyman. Bu yoqqa 02 deb yozib qo'yaman. Endi tekshiramiz. Hop, kunni kiriting deyapti. Kunimiz 7. 7. Mana 0807 chiqdi. Hop, keyingisini tekshiramiz. 31 12. 31 12 0101 to'ppa to'g'ri. Agar noto'g'ri kirsangiz, misol uchun 31 15. List out of range deyapti. Xo'p, bu yoqda nega bunday sana yo'q deganini qaytarmayapti? Bo'ldi, men xatoni ko'rdim. Xato mana bu yerda or deyishimiz kerak. End deb qo'yaman. Hop, yoki ishlatishimiz kerakdi. Endi tekshiraman. 31 15. Bunday oy yo'q. Hop, 35 3 desamchi? Yo'q, sanani kiritsam 35 3. Bunday sana yo'q. Bo'ldi, to'ppa to'g'ri ishlayapti dasturimiz. Mana kodi.